yurtning kelajagi istiqboli uchun ortga qaytmas taraqqiyot yangi kelajak uchun bu hammasi albatta vatan istiqboli uchun mening vatanim mening tanlovim mening ovozim 27 yettinchi oktyabr hammasi sizni qo'lingizda ovoz bering har bir ovoz muhim saylovda ishtirok eting bir maqsad bir tanlov bir ovoz birgalikda yaxshi kelajak sari aziz vatandoshlar saylash huquqingizdan foydalaning